O'zbekiston Respublikasining referendumini o'tkazuvchi 9-chi Surxondaryo okrug komissiyasi tomonidan referendum jarayonlariga puxta tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha navbatdagi yig'ilish bo'lib o'tdi. Okrug komissiyasi raisi Abdusalom Xo'jaqulov boshqarib borgan yig'ilishda raqamli texnologiyalar vazirligi Surxondaryo viloyat hududiy shubasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi hamda Davlat kadastrlar palatasi Surxondaryo viloyat boshqarmasi mutasaddilarining joriy yil 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish yuzasidan olib borayotgan ishlar yuzasidan axborotlari tinglandi. Yig'ilishda dastlab raqamli texnologiyalar vazirligi Surxondaryo viloyat hududiy shubasi boshlig'i Saidahmad Shoymardanovning referendum jarayonlariga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha ovoz beruvchilarning yagona elektron ro'yxati bilan ishlash guruhi tomonidan bugungi kunga qadar amalga oshirilgan ishlar bo'yicha axboroti tinglandi. Joriy yil 27 yanvar holatiga taqsimlanmagan ovoz beruvchilar soni 9789 nafar tashkil qilgan bo'lsa, bugungi kun holatiga 2215 nafar tashkil qilyapti. Ovoz beruvchilar soni 3000 nafardan oshgan uchastkalar soni o'sha yanvar oyi holatiga 57 ta bo'lgan biz Surxondaryo viloyatida. Hozirga kelib bitta uchastkani tashkil qilyapti, uni ham bugun erta bartaraf qilish choralarini ko'ramiz. Vafot etganlarni boshqarish axborot tizimidan chiqarish bo'yicha ro'yxatlari shakllanib, joylarda har bir referendum uchastkalari kesimida xatlov qilinib, ushbu xatlov yakuniga ko'ra 403 nafar o'sha vafot etgan fuqarolar ro'yxati shakllantirilib, bu sog'liqni saqlash boshqarmasi, ichki ishlar boshqarmalari, adliya boshqarmasi bilan hamkorlikda ishlandi. Shundan 359 nafari haqiqatdan vafot etganligi to'g'risida tasdig'ini topib, joyda hujjatlar rasmiylashtirilib, tizimdan chiqarildi. Endi 41 nafar fuqaro vafot etmaganligi va 3 nafar fuqarolar yashash manzildan muqaddam xorij davlatiga ko'chib ketganligi ma'lum bo'ldi. Bular ham endi tizimdan chiqarildi. Referendum uchastkalariga yetarlicha shart-sharoit yaratish, ya'ni internet tarmog'i, telefon aloqasi bilan ta'minlash bo'yicha o'sha 860 ta referendum uchastkalarining 849 tasi simli, ya'ni optik tolali aloqa tarmog'i orqali, 10 ta tog'li hududlarda radio aloqa tarmog'i, keyin yana bittasi umuman imkoni bo'lmaganligi sababli mobil telefon, ya'ni CDMA telefoni orqali tarmoqqa ulangan. Tizimni yana bir takomillashtirib borayotgan jihatiga e'tibor qaratishlarini so'rardim. Ilgari o'sha qaysidir tizimga birikmay qolgan ovoz beruvchilarni o'sha referendum uchastkalari operatorlari tomonidan o'zining uchastkasiga tortishlari amalga oshirilardi-da. To'g'ridan to'g'ri ular o'zlari tortardi buni mustaqil ravishda. Endi bo'lsa o'sha bu yerda viloyatdagi operatorlar tomonidan qachonki tasdiq tugmasi bossa tizimda, o'shandan keyin tortib oladi. Buni bizga nima beradi? Hozir to'g'risi xatoliklar kelib chiqyapti. Yaxshi tushunib yetmaganligi sababli chet elda yurgan fuqarolarni ham yoki o'ziga tegishli bo'lmagan fuqarolarni tizimdan tortib olish holatini oldini oladi bu narsa. Shu paytgacha bu nazorat yo'q edi. Har bir tumanda, tuman shaharda ikkitadan, ya'ni 30 ta namunali uchastkalarga kuzatuv kameralari o'rnatish va uni internet tarmog'iga chiqarish vazifasi ham yuklatilgan. Endi buni bilan respublikada xavfsiz shahar, bu yerda ichki ishlar boshqarmasi shug'ullanyapti. Hozirda hammasiga kameralar o'rnatilib, texnik jihatdan ishchi holatga keltirilgan. Faqat Markaziy saylov komissiyasining ruxsati bo'lishi bilan internet tarmog'iga onlayn chiqariladi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi boshlig'i Husniddin Xolliyevning axborotiga ko'ra, Surxondaryo viloyati bo'yicha ichki ishlar vazirligining manzil tizimida dolzarblashtirilmagan 5876 nafar fuqarolarning doimiy yashash manzillari qaytadan xatlovdan o'tkazilib, ular o'zlarining yashash manzillaridagi uy-joy kadastr raqamlariga kiritilgan va ma'lumotlari dolzarblashtirilgan. Viloyatimiz hududida fuqarolarning ko'chmas mulk obyektlarining turar joydan noturar obyektlarga o'tkazilishi yoki qayta qurilishi, kengaytirilishi, buzilishi natijasida 74 ta kadastr raqamlar o'zgartirilishi natijasida ushbu kadastr raqamlariga bog'langan holda ro'yxatga olingan 108 nafar fuqarolarning doimiy yashash manzillari haqidagi ma'lumotlar faol emasligi sababli viloyat kadastr boshqarmasining birgalikda hamkorlikda ularning yangi raqamlariga aniqlik kiritilib, barchasi ushbu kadastrlarga to'liq bog'landi.
bitta xonadonda 15 nafardan ortiq fuqarolar kiritilganligi Surxondaryo viloyati bo'yicha 108 ta xonadon va ularda yashovchi 2346 nafar fuqarolarni qaytadan filtratsiyadan o'tkazib chiqildi. Ichki ishlar vazirligi tomonidan 10711 ta xonadonning kadastr raqamiga 10 nafardan ortiq biriktirilgan. Jami 133133 nafar fuqarolarning hududiy profilaktika inspektorlari tomonidan qaytadan xatodan o'tkazilib, o'rganib chiqildi. O'rganishlar davomida 132 ta xonadonda 1639 nafar fuqarolar tarkibida xatolik aniqlanib, xatolik mavjud bo'lgan fuqarolarning ma'lumotlari to'g'rilandi va kadastr raqamlariga bog'landi. Sijba tizimidagi 1489235 nafar saylovchilar sonidan taqsimlanmagan, ya'ni kadastr raqamiga aktual bo'lmagan 1802 ta fuqarolar Ichki ishlar vazirligining manzil tizimiga kiritildi. Doim yash joyi bo'yicha ro'yxati yo'q 105 nafar fuqarolardan 30 tasi vafot etganligi aniqlandi va 75 tasi tizimga qayta kiritildi. Sud qarori hamda uy egasining arizasi asosida doimiy ro'yxati bekor qilingan 322 nafar fuqarolarning boshqa kadastr raqamlariga biriktirilib chiqildi. Shuningdek, sijbatda o'tkazilgan oxirgi taqsimot natijasiga ko'ra jami saylovchilar sonimiz 1489233 nafarni tashkil etmoqda. Referendumga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha saylov jarayonini boshqarish axborot tizimiga viloyat bo'yicha 860 ta referendum uchastkalari kiritilgan. Shundan 844 tasi ochiq, qolgan 16 tasi yopiq uchastka hisoblanib, 546184 ta ko'chmas mulk obyektlariga to'g'ri keladi. Ko'chmas mulk obyektlari deganda bunga notarial obyektlari kiritilmaydi, faqat ko'p qavatli xonadonlardagi kvartiralar hamda yakka tartibdagi uy-joylar obyektlari to'g'ri keladi. Referendum uchastkalarining barchasi bizni shu onlayn uskat axborot dasturi ishga tushirilgan, to'liq yuklanib, Argis elektron axborot bazasi yaratilib, har bir uchastkaning chegaralari bo'yicha xaritalar chizilib, axborot tizimiga to'liq yuklangan. Bu holatlar quyidagi dislokatsiya bo'yicha joylashtirilgan, ya'ni dislokatsiya tuman shahar hokimliklari huzuridagi komissiya tomonidan dislokatsiya ishlab chiqilib, o'sha dislokatsiyaga har bir saylov uchastkasi joylashgan obyektga o'sha hududda o'sha 3000 dan oshib ketmaydigan holatda dislokatsiya ishlab chiqiladida. O'sha dislokatsiyaga o'sha fuqarolar o'sha saylov uchastkasiga biriktirilgan saylov uchastkasiga borib ovoz berish huquqiga ega. Shu sababli o'sha dislokatsiya bo'yicha joylashtirib chiqilgan maktab binolarida 685 ta 79.7%, kollej, litsey va texnikum binolarida 58 ta 6.7%, mahalla binolarida 13 ta 1.5%, tibbiyot, sanatoriya va dam olish maskanlari binolarida 19 ta 2.9%, davlatga qarashli korxona va tashkilot binolarida 25 ta 2.9%, madaniyat va sport markazlari binolarida 24 ta 2.8%, harbiy qism ozodlikdan mahrum etish muassasalari binolarida 16 ta 1.9%, oliy o'quv yurti binolarida 7 ta 0.8%, adliya va davlat xizmatlari markazi binolarida 9 ta 1%, tadbirkorlik subyektlari binolarida 4 ta 0.5% asosida joylashtirilgan. Bundan tashqari dislokatsiya bo'yicha joylashtirilgan ovoz berish uchastkalarining xartalar tayyorlanib, tuman shahar hokimlari tuzilgan ishchi guruh komissiyasiga taqdim etilgan. Yig'ilishda mutasaddilarning axborotlari atroflicha muhokama etilib, tegishli qarorlar qabul qilindi. Yig'ilishdan so'ng matbuot anjumani ham tashkil etildi. Ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirokida o'tgan anjumanda O'zbekiston Respublikasi referendumini o'tkazuvchi 9-Surxondaryo okrug komissiyasi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan ma'lumotlar berildi. O'zbekiston Respublikasi referendumi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 20-moddasida okrug komissiyasi mahalliy davlat hokimiyati organlari vakillarining jamoat birlashmalari, korxonalar, muassasalar va tashkilotlar rahbarlarining referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bilan bog'liq masalalari yuzasidan axborotlarini tenglashi belgilab qo'yilgan. Ish rejamimizga asosan kecha viloyat sog'liqni saqlash, maktabgacha va maktab ta'limi, viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmalari hamda Surxondaryo hududi elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati mutasaddilarining joriy yil 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish yuzasidan olib borayotgan ishlari haqida axborotlarni eshitib, tegishli qarorlar qabul qildik.
o'zimizning taklif va tavsiyalarimizni bildirdik. Bugun matbuot anjumanimizdan oldin sizlarning ishtirokingizda Raqamli texnologiyalar vazirligi viloyat bo'limi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi, viloyat kadastr agentligi mutasaddilarining axborotlarini tenglab muhokama etdik. Kamchiliklarni tugatish, ishlarni yanada sifatli bajarish yuzasidan o'z takliflarimizni aytib qaror qabul qildik. Ayni paytda biz muddatdan oldin ovoz berish jarayoniga ham alohida hozirlik ko'ryapmiz. Bu jarayonni milliy qonunchiligimizga muvofiq, ochiq, oshkora tashkil etish uchun kalendar rejamiz asosida tegishli ishlarni olib boryapmiz. Muddatdan oldin ovoz berish referendumga 10 kun qolganda boshlanadi va referendumga 3 kun qolganida tugallanadi. Muddatdan oldin ovoz berishni o'tkazish vaqti O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan belgilanadi va fuqarolarning kuzatuvchilarning e'tiboriga ommaviy axborot vositalari orqali yetkaziladi. Shunga ko'ra, muddatdan oldin ovoz berish 20-aprel kuni boshlanishi e'lon qilinganidan barchangizning xabaringiz bor. Referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyalariga ovoz berish byulletenlarini referendum o'tkaziladigan kunga, shu jumladan muddatdan oldin ovoz berish kuniga kamida 3 kun qolganda yetkazib beramiz. O'ylaymanki, bu borada olib borilayotgan barcha ishlarimiz 30-aprel kuniga belgilangan muhim tarixiy siyosiy tadbirning muvaffaqiyatli o'tishini ta'minlaydi. Bugun 9-Surxondaryo okrug komissiyasi tomonidan navbatdagi majlis bo'lib o'tdi. Ushbu majlisda ko'rilgan masalalar o'sha aloqador tashkilotlarning axborotlari tinglandi. Bu o'sha fuqarolarni, ya'ni ovoz beruvchilarni yagona elektron ro'yxatini shakllantirish va sijiba dasturiga kiritish masalasida va bu jarayonlar demak o'sha hali ham davom etyapti. Va shu bilan birgalikda demak o'sha 9-Surxondaryo okrug komissiyasining faoliyati bo'yicha shu bugungacha amalga oshirilgan ishlar xususida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Ushbu matbuot anjumanida jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga to'liq javob berildi. Va shu bilan birgalikda 30-aprel kuni bo'ladigan referendum jarayonlarini ham demak jurnalistlar ommaviy axborot vositalari tomonidan keng yoritilishi bo'yicha okrug raisi tomonidan ko'rsatmalar berildi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 30-aprel sanasiga qadar referendumga bag'ishlangan tadbir va yig'ilishlar yurtimiz bo'ylab davom etadi.